Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan poytaxtda jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olish, jamoat tartibini saqlash, yo'l transport hodisalarini kamaytirishga qaratilgan tadbirlar olib borilmoqda. Aniqlangan holatlar yuzasidan maxsus reportaj tayyorladik. Hozir shu haqda. Dastlabki holat Sharq yo'l patrul maskanida kuzatilib, unda Toshkent viloyatidan poytaxtimiz hududiga kirib kelayotgan avtomobil salonida giyohvandlik moddasi borligi aniqlandi. Jumladan Spark rusumidagi transport vositasi hujjatlarini tekshirish uchun to'xtatilganida, uning haydovchisi va yo'lovchisi ichki ishlar organlari xodimlarida shubha uyg'otadi. Avtomobil salonida xolislar ishtirokida ko'zdan kechiriladi. Ko'zdan kechirish jarayonida haydovchi o'rindiq ostida jigar rangli, o'tkir hidli Mumsumon, yani gashish moddasiga o'xshash modda borligi aniqlandi. Xolislar ishtirokida ashyoviy dalil sifatida olindi va birlamchi hujjatlar to'planib, Bektemir tuman ichki ishlar bo'limiga topshiryapmiz. Surishtiruv ishlari davom etadi. Yo'q, sotish uchun emas edi, o'zimiz uchun. Iste'mol uchun. O'zi iste'mol qilasizmi? Qanchadan bir iste'mol qilasiz? 1,5 million. Bozorda ko'chada olaman. 1,5 million. 1,5 million. Albatta pishaymon balki. Endi xohlasa chekishmasga harakat qilamiz endi. Tashlaymiz. Spirtli ichimlik iste'mol qilib transport vositasini boshqarish mumkin emasligi haqida ko'p bora aytilgan va bunday qoidabuzarlik uchun keskin choralar hamda jarimalar qo'llanilishi hammaga ayon. Ammo o'rnatilgan tartib va qonun qoidalarini atayin mensimay, oqibatlari ayanchli yakun topishini bilsalarda, mast holda avtomobil boshqarayotganlar shu kuni ham o'zlarining hurmatcha qiliqlarini namoyish qildilar. Misol uchun poytaxtimizning markaziy ko'chalaridan birida harakatlanib ketayotgan Spark mashinasi boshqaruvni yo'qotadi. Yo'l chetidagi ariqdan o'tib, daraxtga borib uriladi. Yo'l patrul xodimlari yetib kelganlarida esa avtomobilda 3 nafar ayol borligi ma'lum bo'ldi. Ammo haydovchi kim ekanligini aniqlash uzoq vaqt davom etdi. Dugonalar inspektorlarni chalg'itishga harakat qildilar. Yurtdoshlar, haydovchi mast holatda bo'lgan. Bu yerda mana keling, Doron aka, nima deb o'ylaysiz? Mana ayol kishi transportni boshqarib daraxtga kelib urilganlar. Hozirda mana bularga nisbatan qonuniy chora ko'rilib, avtoulov jarimadoniga qo'yiladi. Doron aka, yonida 2 nafar inson bo'lgan. O'zlari bilan birga mana 3 nafar odam inson ketayotgan vaqtda hozir bundan ham og'ir ahvol holat bo'lishi mumkinmi? Hayotini daraxt to'siq qurilgan natijasida inson ham o'lim bilan holat yakunlashi mumkinmi? Mumkin edi. Haydovchilarga tan jarohati yetmagan, lekin haydovchi mast holatda mana transportda ichida yotibdilar. Hurmatli haydovchi, uyg'oting bilani. Assalomu alaykum. Ism sharifingiz qanday? Ism sharifingiz nima? Tezligingiz qanaqa edi? Nodir opa. Nima deysiz? Islom ismi? Moshina kim haydadi, o'zingizmi? Moshina kimniki? Qanaqa bu yerga tushib ketib qoldingiz? Mast holatda bo'lganligi uchun oldindan savollarga javob bera olmayaptilar. Aha. Hozir sal o'zlari kelsalar yana ularga suhbatlashib, surishtirish ishlari olib boramiz. Nima uchun siz bularga bir og'iz aytmadingiz? Rulga o'tiring, o'rningizga o'tirishdan oldin bularga siz aytmadingizki, siz haydamang, siz biz haydaymiz, bir og'iz shuni aytmadingiz. Nima uchun sabab? Aytdim. Lekin qaysar bilarmidingiz? Rulga o'tirgan paytlarda o'zim haydadim. Sizmisiz rulda? Ular men haydamni otdilar-ku. Yo'q, aldayapti. Ha, kameradan ko'rdik biz hozir. Men haydadim. Ikki kishi haydadim deyapti hozir. Ular men haydadim deyapti, lekin kamerada boshqa kim haydaganini ko'ringan. Siz yolg'on xabar berishga yolg'on guvohlik javobgarlik borligini bilasizmi? Nima deysiz? Bilaman. Haydash bilasizmi hozir boshda? Bilaman. Ha, bilaman. Nimaga gapingiz bir-biriga to'g'ri kelmayapti? Men bular men haydadim deb o'tiribdi. Aha. Turadi-ku. Turadi. Ichkilik bilan bog'liq navbatdagi tomosha Xalqlar do'stligi san'at saroyining ro'parasida ro'y berdi. Beshyog'och hududi tomonidan kelayotgan Honda Accord haydovchisi chapga, Qoratosh mahallasi tomonga burilib harakatlanishida davom etadi. Ammo shu kuni haydovchi burilishda biroz adashgan edi. To'g'ri yo'l qolib, qarama-qarshi tomonga chiqib olgan mashina yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan darhol to'xtatildi. Ne ko'z bilan qaralsinki, bu haydovchi ham kayfi safo, sarxush holatda ekanlar.
fuqaro spirtli ichimlik ichgan yoki ichmaganligini aniqlash maqsadida tibbiy ekspertiza markaziga olib borildi. Birinchidan, ichib mashina haydash noto'g'ri. Lekin men hech qachon ichib haydamayman. Chilon ko'rdimani, so'ng Karim ko'chasida. Yo'l qatnovi qismiga qarama-qarshi harakatlanib 5 yarim Samarqand darvozasi tomon kelayotgan xavfli holat bo'lib harakatlanayotganligini to'xtatilganda haydovchi mast holatda ekanligi ma'lum bo'ldi. Haydovchi ekspertiza olib keldi. Ekspertiza jarayonida haydovchi ekspertizadan o'tishdan qo'rqdi. Bosh tortdilar. Ulug'bek aka, siz hurmatli haydovchini ko'rgan vaqtingizda yo'lda chetki qismi turganmi avtomobilning yoki bir yo'l qatnovi qismining o'rta qismida turgan? Yo'lning ya'ni aynan o'rta qismida. Yo'l qatnovi qismining 5 ta palatasi, 5 ta palatadan 3-chi palata orasida turgan. Pedagog chaqirganman, men xolisiz dokazat qilib beraman. Isbotini ham qilib beraman. Pedagogim kelgan, o'sha yerda bo'lgan. Ishontira oldimmi? Yo'q. Sutlashamizmi? Yo'q, menga anaqasi yo'q. Men chaqirdim, oddiy fuqaro bo'lib, pedagog chaqirdim, keldi. Azgina yurdi, yo'q qoldimi, bilmayman nima qildi. Alo. Salom. Nima? Perigon. Ayyo, o'sha atmen bo'lib ketdi-ku. Ha, menda turdi-yo, sana qadam 13 dom oldida men. Ayyo, o'sha atmen bo'lib ketdi, brat. Anaqa bo'lsa, o'ka, menda turibdi. Atmen qoring, shunda atmenni bosib oling. Bo'l. Siz hozir aytdingizki, Perigo bilan birga ketdingiz, lekin sizga endi Perigo telefon qilyapti. Yo'q, bu boshqa Perigo. Qaysiga biz ishonish kerak? Komoldan aka. Shu joyda xulosa chiqarishni o'zingizga qoldirsak, darvoqa avtomobil tegishli tartibda jarima maydoniga joylashtirildi, haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Aslida hushyor holda bo'la turib, avtotransport vositasini boshqarishning o'zi murakkab jarayon hisoblanadi. Yo'llarda kutilmaganda turli hodisalar sodir bo'lishi, bir lahzalik chalg'ish har qanday mohir haydovchini-da xato qilishga olib keladi. Mastlik, charchoq, boshqaruv vaqtida uxlab qolish, avtomobilning ishdan chiqishi, tezlik, qoidalarga amal qilmaslik, piyodalarning belgilanmagan joydan o'tib kelishi va shu kabi boshqa omillar baxtsiz hodisalarga sabab bo'lmoqda. Shuning uchun haydovchidan doim hushyor va ehtiyot bo'lish talab etiladi. Tungi soat 21:30 Toshkent shahrida odam o'limi bilan bog'liq yo'l transport hodisasi yuz berganligi haqida xabar kelib tushdi. Guvohlarning so'zlariga ko'ra, Spark mashinasi shu yaqin orada yashovchi va do'konga narsa olgani chiqqan fuqarolardan birini urib yuborgan. Spark avtobusi harakatlanib kelyapti. Piyoda shu yo'nalishda chiqib qolyapti va boshqaruvni to'xtata olmay mashinani piyodani urib yuboryapti. Natijada shu piyodamizni tibbiyot xodimlari kelib tekshirilganda olgan tan jarohatlari oqibatida shu voqea joyida vafot etganligini ma'lum qilyapti. Aniqlanishicha yuz bergan halokatga haydovchining tezlikni oshirgani bilan bir qatorda piyodaning belgilanmagan joydan o'tib kelgani sabab bo'lgan. Shunga o'xshash yana bir og'ir ko'rinishdagi transport hodisasi Olmazor tumani Taxtapul ko'chasining chorrahalaridan birida kuzatildi. Bu yerda Volvo rusumidagi yuk mashinasi haydovchisi chorrahadan burilayotgan vaqtida piyodani ko'rmay qolgan. Oqibatda 1947-yilda tug'ilgan keksa fuqaro olgan tan jarohatlari sabab voqea joyida halok bo'lgan. Yashil chiroqda yurib, shu o'ng tarafdan kirib kelgan ekanlar, ko'rmagan edim. Mana shuna oldi tarafiga zichroq ekan ekanlar. Yurgan paytim birdan mashina qimillab ketdi. Shu to'xtagan paytim, siraz to'xtab tushgan paytim o'sha odam bosayotgan ekan. Afsuski, bu vaziyatda ham marhum fuqaro yo'l qatnovi qismining piyodalar o'tish joyidan 10-15 metr etmasdan yo'lni kesib o'tayotgan bo'lgan. Hurmatli haydovchi va piyodalar, yo'l harakati qoidalariga amal qilgan holda o'zingiz va boshqalar hayotiga befarq bo'lmang.